Assalomu alaykum barcha barchaga chorva olami obunachilari hamda mana bunday yetuk bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani har doimgidek o'zimizni xonadondan sizlar uchun bo'g'oz mollarini chiqarishlikda davom etyapmiz. Hafta kuniga shanba, 2026-yil 27-iyun sanasida bo'ladi. Simentalga gibrid bir dona bo'g'oz molimiz bor. Aka ukalar, birinchi qoringa kurashi kurak 8 oylik bo'g'oz. Mana yuvoshliklarni ham ko'rishlaring mumkin, tutaylari ham to'rt joyda. Buni tuyoqlarga ham ahamiyat bering, akalar. O'ta sifat, birinchi qoringa simentalga gibrid kurashchi kurak. Bo'ylari 1.20 plusida. Доставка si vodiy bo'ylab бесплатно. Joning sog'ig'i kirdi. Sifatini qaranglar. Narxi, aka ukalar, 29 million so'm, ozgina kamiga o'tib beraman. Kimga yoqsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Доставка si vodiy bo'ylab бесплатно, voha tomonlarga kelishamiz. Bo'g'ozligi 8 oylik, bo'yi 1.20 plusida. Aloqaga chiqing, xudo xohlasa kelishtirib beraman. Birinchi qoringa, akalar. O'ta sifati.